bankdan telefon bo'lgan. Qanday qilib 600 million sizning kartangizda pul aylanyapti? Endi chunki onlayn savdolar asosan karantinda yurib ketganda. Nechta biznesingiz bor? 20 ga yaqin. Deyarli 90%iga bir so'm pul tikilmagan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Toshkent shahridamiz, ya'ni Umar aka, men akam bo'ladi. Bugun ko'rishgan edik, anchadan beri ko'rishmadik. Kamerani yoqib, sizlarga bitta foydali suhbat qilmoqchimiz. Sababi akam juda ko'p bizneslar qilgan. Deyarli 90%iga bir so'm pul tikilmagan. Ya'ni ziradorlar ham bo'lsa kerak, pul yo'q, lekin biznes qilgisi kelyapti. Biznes qilmoqchi bo'lib, O'zbekistonda zo'r daromad qilmoqchi bo'lganlar. Videomiz oxirigacha tomosha qilinglar. Sababi bu hech qanaqa kursda yoki nimadir reklamasi emas. Shunchaki at dushi obunachilarimiz uchun akam bilan bo'lgan suhbatimizni sizlarga taqdim qilamiz. Va aytib o'tirgan narsalarimiz hech qanaqa bir ko'pirtirilgan yoki qanaqadir yolg'on emas. Qozonda borim tanishib chiqamiz. Hayotimizda bo'lgan barcha narsani shunchaki sizlarga sot qilib o'tamiz. Yaxshi sizlarga. Men salomat bo'lsiz. Yaxshi kelibsiz. Aka. Nechta biznesingiz bor? 20 ga yaqin. 20 ga yaqin biznes bor. 50 ga yaqin odam ishlaydi. Shunday. Xo'sh. Birinchi qilgan biznes haqida aytib beringiz-chi. Qanaqa bo'lgan? Qurish qilganmi, qilmaganmi? Shunday, assalomu alaykum va rahmatulloh. Biz birinchi qurilish biznesidan boshlaganmiz. Ya'ni penoblok ishlab chiqarish birinchi O'zbekistonga kelib kelganda chiqarganmiz. Birinchilardan bo'ldi. 2018 yillar atrofida. Shunday. 17-yinchi yil, vallohi 17. 17-18. Bir qarindoshim, xolam o'g'li pul tikkan, men reklamalar bilan sotuv bilan shug'ullanganman. Shu bilan biznesimiz yurib ketgan. 2 oycha sotilmagan umuman, chunki yangilik edi. 2 oydan keyin sotilarimiz keskin yurib ketgan. O'sha paytda negativlar deb aytib o'tish kerak. Hatto bu ishi blogingdan men hojatxona qurmayman deganlar ham bo'lgan. Albatta. Hatto shu inson, masalan, men bunaqa blogdan hozir molxona ham degan. Molxonamga ham ishlatmayman degan odam o'zi 6 1 yil bo'lmasdan o'zi shu biznesni boshlagan. Shunday. Ya'ni negativ qidiradiganlar har doim ko'ra olmaydigan odamlar bo'ladi. Shunday. Bo'ldi. Keyingi savolim, men savollar tayyorlab qo'ygan edim. Eshitdingiz siz bor aytildi. Keyin bu videomizdan asosiy maqsad pul tikmasdan biznes boshlasa bo'lishini ko'rsatib berish. Menga yana pul tikmasdan boshlagan bizneslarni aytib bering. Eng ko'p daromad qilgan biznes qaysi bo'ldi? Xo'p, va hozir bu nimadan maqsadimiz kurs tashkil qilish emas. O'zi faqat o'zaro gaplashamiz. Eng yaxshi bizning biznesimiz onlayn savdolar bilan turizm bo'ladi. Yaxshi daromad topdingiz. Va bularni ikkalasiga ham umuman pul tikmaganmiz. Qanday qilib? Endi men bilaman. Bular begona deb savol qo'yib, qanday qilib? Masalan, pul sarflanganmi? Sarflangan. Masalan, nimaga sarflangan? Masalan, yo'lkiralarimizga sarflangan, kameralarimizga sarflangan bo'lishi mumkin, masalan. Aytaylik, blogerlarga sarflangan bo'lishi mumkin. Agar aytaylik, bizdan bu ishni bizdan boshqasi qilmoqchi bo'lsa, blogerlarga albatta pul ishlatgan bo'ladi. Akam pul tikmagani chunki mumkinmi? Shunday. Masalan, birinchi onlayn dastlabkilarda aytadigan bo'lsak, onlayn dastlabkilarga bir xola bor edi, o'zingiz bilasizmi? Biz u xolani kitob xola deyirdik. Begona, bizga yetyot begona, lekin xolamizdek bo'lib ketdi. Alloh rozi bo'lsin u kishidan. Magazini markazdan sal uzoqroq joylashgan. Shuning uchun narxlari o'zi arzon edi. Men narxlarni oldin borib tekshirib ko'rib, keyin ukam bilan maslahat qilgan holda birga borib, xola bilan gaplashib, yana ham narxlarni tushuntirib, biz sotamiz sizdan olib, narxlarni arzon qilib berasiz. Chunki biz ham ustiga qo'yganimiz qimmat bo'lib ketmas kerak deb gaplashib, onlayn dastlabkiga yo'l qo'yganmiz. Bu taxminan 2020-yil oxirlari bo'lgan. Shunday. Karantinda boshlangan. Aslida bu karantinda boshlangan, chunki onlayn savdolar asosan karantinda yurib ketganda. Qanday bo'ldi? Pul tikilmadi bu ishga. Umuman pul qo'yilmadi. Internetda reklama qilindi. Birinchi savdolar boshlandi va endi pul aylanmasi menda turar edi, aka faqat tashkil hisobni, kartalar menda turardi. Ya'ni kirdi chiqarilmay qaradim. Eng ko'p oborot qilgan oyimiz 600 million so'm oborot qilganmiz va bundan 250 million so'mni biz foydamiz edi. Shunday.
Va shu vaqtda bankdan telefon bo'lgan. Qanday qilib 600 million sizning kartangizda pul aylanyapti degan. Ya'ni shu biznesimizga pul tikilmagan, aksariyat hech qanaqa pul tikilmagan. Lekin mana daromad topib kelyapti. Odamlarga ham juda ham qiziq bo'lgan, chunki uyigacha yetkazib berishni hech kim yo'lga qo'ymagan. Faqat yetkazib berishlar tuman markazlargacha bo'lganda, bizda dastlab uyigacha bo'lganligi uchun juda ham qulay bo'lgan. Shuning uchun vallohi qattiq ishlaganmiz. Ertaman sahar turardik, bomdoddan kech boshlardik. To kechga soat 12 gacha. Mash 00 bo'lganda telefonlarni o'chirardik, uxlardik. Ertaman yana namozga turib, namozdan keyin yana kechga 12 gacha telefonga javob berardik. Shuni ishlaganmiz. Va bu ham juda oson bo'lmagan, qiyin bo'lgan. Bizdan tashqari yana 5-6 nafar odamlar ishlagan. Va bu yerda yana asosiy fishkalardan bittasi biz uyga dastlabki qilishdan tashqari video tasvirlar bilan tabriklash xizmatlarini ham yo'lga qo'yib qo'yganmiz. Ya'ni odamlar o'zining komforti uchun 2-3 barobar ko'p to'lashga tayyor. Hatto tabriklash uchun Xorazmlargacha tabriklashga borganmiz biz. Yo'l kiralarimiz to'lab berishgan. Aha, ya'ni bu kamida bu biznes. Biz 2 yil davom etdi va o'sha onlayn dastlabki ishimizdan hozircha endi xomchot qilib hisob kitob chiqdik, o'rtacha 100 ming dollar atrofida daromad qilingan, ya'ni yillik daromad shunday bo'lgan. 1 milliard so'm yillik daromad bo'lgan aynan onlayn savdodan. 1 so'm tikilmasdan. Keyingi turizm haqida aytib bering. Turizm boshlanishi ajoyib degan. Turizm boshlanishi o'zim oldim hajmini qo'llamadan o'qib chiqqanman. O'zim rosa borgim kelib yurardim. Ko'p duolar qilib yurardim. Eng yaxshi yurayotgan turizm bilan shug'ullanayotgan kompaniya va yaxshi yurmayotgan kompaniyalar bilan borib o'tirib maslahat qilganman. Faqat klient sifatida. Keyin o'rtachasini olib, shu yerga kelib ishga kirganman. Ishga qanday ishga? Rasman men ishga olmayman, oylik to'laydigan qilib, faqat yordamchi. Yordam berib yuraman. Pul to'lamayman menga. 2 oy shunday o'tgan. 2 oy ichida o'z bilasiz reklama qildingiz. Yana boshqa bloglar reklama qilib berdi. Hozir bo'lsa 2 oydan keyin 3-chi oyga 15 ming dollar pul tushirganmiz. 3-chi oyga. Turizmdan. Pul tushirmagan. Umuman pul qo'yilmagan. Pul qo'yilmagan. Qanday pul qo'yilmagan? Borib yordam beraman deb yordam berilgan. Va 2 oy ishni rasmana o'rganilgan. Plus-minuslar hamma tomonidan o'rganilgan. Masalan, qanday muomala qilinadi, nima deyish kerak? Hatto men o'zim umraga bormasdan ham telefonda borganda javob berardim telefonda. Xuddi shunday bo'lardi. Shunaqa. Bu eng ko'p daromad qilingan endi hammada ishdan biroq ko'p daromad qilarkan bular pul qo'yarkan degan savollar bo'lishi mumkin. Lekin hamma narsada plus bo'lganida minus ham bo'ladi. Albatta. Biz o'rtacha bir 3 yilda bir qattiq bankrotlarga uchratdik. Birinchi bankrotimiz 2020 yil karantin kirib kelganda. Karantin kirib kelganda biz qattiq bankrotga uchraganmiz. Hamma narsaga tayyor turish kerak. Odam masalan eng ko'p pul tushayotgan biznesim hozir aytaylik shu turizm bo'layotgan bo'lsa, shu turizmda esa siz reyslar atmay bo'lib qolib, reyslar atmay bo'lib qolganda biz odamlardan asosan bizni reysimiz bu rol o'ynayotgani uchun internetda odamlar e'tibor bergan masalan 5 kunlab, 10 kunlab qolib ketdi. Lekin biz odamlarimiz 1 kun, 1 sutka qoldirdik xolos. 1 sutka qoldirdik, aloqaga chiqdik. Bilet bo'lami, bo'lmaydimi deganimizda bizga eng kam 5 kun, ko'pi 10 kundan keyin bilet qilib bera olamiz deydi aviakompaniya. Shunda yonimizdan 37400 dollar pul to'lab bilet sotib oldik. Ya'ni odamlarimiz bizdan nolimasin deya. Faqat bu obro' uchun. Eng muhim narsa obro'. Shunda. Umuman nolga ketgan bu. Kanada masalan foyda emas yo boshqa emas, shuni o'zimizni yonimizdan cho'ntagimizdan olganmiz. Shunaqa plus bo'lganidek minus tomonlari ham bo'lib turadi. Ya'ni tomonlarni ham hisobga olish kerak va aynan umr ichida shunaqa bo'lgan edi, buni aytmoqchi emas edim. Biz pul bermasdan ham kelishardik, to'g'rimi? Oldindan to'lov yo'q edi, aldab qo'yganlar bor edi. Aldab qo'yganlar ham bo'ldi, lekin aldamaganlar ham juda ham ko'p. Aldaganlar o'zini aldadi, biz unga nima emasmiz. Masalan, asosan Uber ishimizga ham nima yurgizdi desa, bizda oldindan to'lov yo'qligi yurgizdi asosan. Masalan, oldindan to'lovlar yo'q edi bizda Uber ishida. To'lovni qachon to'lov qilgan? To'lovni aeroportga kelganda qiladi. Bu onlayn reklama uchun eng zo'r vibra bo'lgan. Shunday. Keyin bizdan keyin
Rossmann'ın 6 aylardan keyin diğerli hemen kampanya alımdan tülağı aldı, alışı tohtattı. Üngeçe, vallahi bir anta kampanyada yoğurdu ki alımdan tülağı okumasından aeroportta geliştik. Çünkü kukarlı hemen. Bunu ben aslında, hasaten Tacikistanlilerden, mesela ben hatta yazıp giyem ben, kança mesela şu nüme devamında, edelik, tör yıl devamında kança Tacikistanlı adamlara hizmet gösterdi. Yani bu, primer mi? Kança Samarkand, kança Sivir, ben hemen nümelerde yazıp giyem, yazmayacağım ben. Yazıp yürgenimiz yanında, iş devamında. Tacikistanlılar diğerli umumun pul tölemekken, şunun için en kötü Tacikistanlılar biz yönetkenimiz. Hazır indi, hazır diğerli, hiç kim alınan tül almayan için hazır hemen Tacikistanlılar yönetkenimiz. Alın Tacikistanlılardır, diğerli fakat biz yönetkenimiz. Kegen, hazır ben biraz alın iddianı kanayet verdiniz o. Sağol için bir ayol kişi, iki de opasın gelmek için, hani başlayan iş hakkıdır. Şimdi, o'z aslida yoshi bittasini yoshi 97-yil ekan, bittasiniki 2004-yil ekan. Mashallah. 2004-yil ekan. Shunda bular ham bir soatdan oshiq suhbat qildik. Bular ham umuman pul sarflamasdan boshlagan ishni, qanday boshlagan? Abu Sahiyga borgan, Abu Sahiyga yuz tomonlar kelib, borib shunaqa ro'mol va sumka sotadigan joyga kirib biz sizga umuman xalaqit qilmagan holda ishingizni reklama qilaylik, sotamiz. Bizga optim narxda bering, ulgur narxda. Biz sizdan olib sotamiz onlayn. Udan rozi bo'lgan. Hozir ikkalasi ham tizimda ekan degan. Onlayn savdo bilan. Onlayn savdo hatto Tojikistonlargacha optimga dastlabki qilardilar. Onlayn. Va qarang, ayol kishi, biri turmush qilgan, biri turmush qilgan ayol kishi, biri turmush qilmagan ham qiz bola. Nima ish qilaman deb o'ylanganlar uchun bu. Hozir taxminan oyiga daromadi 100 milliondan oshiq. Shunday. Undan ham ko'p bo'lishligi mumkin. Chunki nima uchun desam, undan ko'p bo'lishligini hozir hayolimga ko'tarib olib, nima uchun desam, men gaplashib o'tirgan vaqt davomida ular har kuni aylanishga chiqamiz dedi. Men savdo haqida so'radim. Hozir hamma joyda savdo pastlab qoldi. Sizlarda qanday bo'lsin? Nima pastlaganlar dedi. Hatto ta'sir ham bo'lmaganda, chunki zo'r yo'lga qo'yib olgan. Shunaqa. Degan akalar, bu videomizdan asosiy maqsad pul tikmasdan biznes ochishni bo'lishini ko'rsatib berish va biz shunaqa kurs, qanaqa nimadir obyechenie qilish emas. Faqatgina ikkalamiz anchadan beri ko'rishmagan edik, suhbatligimiz keldi va buni sizlarga video qilib taqdim qilyapmiz. Akam aytgan deyarli hamma ishlardan meni xabarim bor, chunki bu ishlarni hammasini deyarli ikkalamiz birga boshlaganmiz. Faqatgina sizlarga o'ta bilmagan odamdek savollar berib o'tirdi. Videomiz uzilib ketmasin aka. Mana shu joyda to'xtasak va keyingi videoga boshqatdan olsak, ya'ni bizneslaringizga borib ko'rsatib hammasini ko'rsatib beramiz. Bugun endi shunchaki ko'rishmaganimiz uchun nima qilmadik. Shunaqa izlar. Kommentariyada qanaqadir savollar bo'lsa yozib qoldirsinlar. Eslaganimizcha gapirdik. Yana shu ish davomida inshaalloh ishga borib video qilganimiz yana esimizga keladi. Qana qiylanganlarimiz, qanaqa rohatlanganlarimiz ham inshaalloh aytib o'tamiz. Buni agar boshidan oxirigacha gapiradigan bo'lsak, suhbatlar bo'lib ketishi mumkin. Sizlarga qimmatli vaqtlar davom edik. Keyingi videoda ko'rishamiz. Albatta kommentariyada savollar yozib qoldiringlar.